Aziz YouTube tomoshabinlari, kiyaga ishlarni boshlab qo'yardik. Bitga boy qilamiz hozir mana. Irisigit bu. Bu xonamizga hozir 6 qop, 7 qop ketadi verga. Narxlar qancha olindi? Narxlari 75 ming, 70 mingdan olindi. 15 mingdan. 15 mingdan kvadratimiz qilib beramiz. Har xil turda gulgullar chiqarib. Boshlanglar bismillah. Bilayotgan metrini 5 mingdan qilyaptilar. Stobols. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Obuna bo'ling.